Alloh Alloh, biz tomonga xush havo kelmaydimi? Masuvo majruh yuragimga davo kelmaydimi? Zulmat ichra qolgan elning bag'riga nur yog'ilib, nur yog'ilib. Zulmat ichra qolgan elning bag'riga Aytaman. Ha. Ha, ye, boyadan beri настроение yo'q, uxlaysiz, o'zizdan o'ziz nima bo'ldi? Ye. Man nimasini aytay? Ye. Ey, bu dunyo bevafo dunyo. Rasmiy. To'ppa to'g'ri. Man hayronman-da, hayotga hayronman. Ha. Biznesim shu deng kapasiga ketdi deng. Ye. Dabdalasi chiqdi. Ye. Uyni sotishga to'g'ri keldi. Ye. Xotinim tashqib ketdi. Ye. Vafo, it vafo, xotin jafo degan ish ekan. Ye. Yana bittasi bor edi. Akasi bo'laman, yasholmayman deb yurgani pulsiz qolganimdan keyin oshnam bilan, o'z oshnam bilan ketib qoldi. Tavba qildim. Ye. Hayotni qarang. Jonimdan to'yib shunga zahar solib endi ichaman deganda buni qarang. Buni ham ichib ketibdi. Iwi. Au. Ye. Ye. Au. Zap. Ye. Ye.